Bonu, tirnog'ingiz uzun ekan, a? Hmm. Eshitishim bo'yicha tirnog'i uzun qizlarni burni bilan qulog'i toza bo'lar ekan. Лейла, Лейла, она так посмотрела. Bonu? Bonu? Chiqing, aylanamiz. Chiqolmayman, uyda odamlar bor. Voy, jinnimisiz? Shuncha yo'ldan kelyapman man siz uchun. Yuring. Yo'q dedim, odamlar bor. Qanday chiqaman, ruxsat bermaydilar. Bo'pti, keting. Assalomu alaykum. Bonu? Voy, ha! Ades ko'chada ekanlar, chiqavering. Chiqmayaptim. Ha. Chaqirib beraymi? Voy, zo'r bo'lardi. Yo, san bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Manga qara. Yo'q, oling qo'lingizni. Maktab direktori bo'lsiz o'zingizga. Mani ham qarindoshim maktabda ishlaydi, между прочим. E, tupurdim qarindoshingga, tushundingmi? Kim o'sha qarindoshing? Bo'lajak qaynatam maktab direktorilar. Sizsiz. Ye, san. Ye, bu yoq, ye.